ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlar orqali ma'lumotlar tarqatishda an'anaviy ma'lumotlarni tekshirish tajribasidan foydalanish haqqoniy axborotni bizgacha yetib kelishiga zamin yaratadi. Bu yilda insonlarga axborot yetkazuvchi hisoblangan jurnalistlar va ijodkorlar an'anaviy to'g'ri axborotni chop qilishda qanday tajribalardan foydalanishmoqda? Albatta, axborot haqqoniyligini tekshirib ko'rish kerak, ya'ni har bir axborotni istimol qilishdan oldin uni tekshirish kerak, ya'ni uchta manba asosida tekshirib ko'rish kerak. Tekshirilgandan ham uni asosiy haqiqatan ham rasmiy ommaviy axborot vositalarida chop rasmiy ommaviy axborot vositalarida tarqatilganligini ko'rish va shu orqali axborot istimol qilish kerak. Fuqarolardan mumkin mana shu har bitta yuborilayotgan internetdagi havolalarni hushyorlik bilan sal mushohada qilib ochib ko'rishsa va ularni ochib ko'rmaslikni avvalo tavsiya etadi mutaxassislar. Mana shunday holatlarda fuqarolar o'zlarini qiyin ahvolga tushib qolmasliklarini ta'minlashadi. Ko'p hollarda o'sha internet firibgarlari deymiz, ularni yuborgan havolalar, linklarni bosgan fuqarolarni telefon raqamlari yoki Telegramdagi messenjerlardagi akkauntlari buzib kiriladi va ularning kontaktlariga, ya'ni aloqa kim bilan aloqa qilishgan bo'lsa o'shalarga turli xil SMS'lar yoki xabarlarni ular nomidan yuborish holatlari uchrab turadi. Endi bu fake xabarlarni yoki bo'lmasa tarqatilayotgan yolg'on xabarlarni oldida o'ziga xos manfaat mavjud va buning ortidan ayrim o'sha internet tarmoqlarida yoki saytlar yaratilib qaysidir ma'noda fuqarolarga moddiy va ma'naviy zarar yetkazish holatlari ham uchrab turibdi. Shunday ekan bu tarqatilayotgan xabarlarni hammasiga ham ishonaverish kerak emas va rasmiy manbalar orqali kelayotgan havolalarni kuzatib borish tavsiya etiladi. Yolg'on ma'lumot, yolg'on narsa o'sha muxbir o'qib ko'radi, ma'lumot tanishib ko'radi. Bosh muharrir tanishadimi, o'zi o'qigandan ma'lum bo'ladi. Bosma nashrga chop etishdan oldin yoki radioga berishdan oldin, televideniyaga ko'rsatishdan oldin yoki ijtimoiy tarmoqqa ko'rsatishdan oldin u agar haqiqiy jurnalist bo'ladigan bo'lsa, haqiqiy o'sha so'z bilan ishlaydigan odam bo'lsa, blogger bo'ladimi yo boshqa shu sohaga jamoatchilik asosida ishlaydigan kishi bo'ladimi, albatta uning mas'uliyatini sezish kerak. Bo'lgan ma'lumotlarni o'sha sahifaga qo'yish uchun yoki efirga qo'yish uchun yoki radio tinglovchiga taqdim etishdan oldin yoki ijtimoiy tarmoqlarga berishdan oldin uni albatta uni o'rganish kerak. Men Abdurahmonov O'tkir, O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiya universitetining birinchi bosqich talabasi hamda Diyor 24 ommabop axborot nashrining jurnalisti sifatida saytimizda chop etiladigan barcha ma'lumotlardagi statistik ma'lumotlarni 3ta manbaga asoslangan holda tekshirib ko'raman. Agarda birortasida ham manba yolg'on bo'lsa, u ma'lumotlarni xalq chop etmayman va xalqimizga taqdim etmayman. Bundan tashqari, o'zim kabi tengdoshlarimga ham foydalanadigan barcha ma'lumotlarni, rost yoki yolg'onliklarini tekshirib ko'rishlarini maslahat beraman. An'anaviy faktlarni tekshirish bu keng ko'lamli ish bo'lib, natija doim ham kutilganidek bo'lavermaydi. Sababi, soxta yangiliklar tezroq tarqaladi va haqiqatning tagiga yetish jarayoni esa ba'zan cho'zilib ketadi. Afsuski, tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, aksariyat ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari maqolalarni haqiqatan ham o'qimasdan sarlavha asosida baham ko'rishadi. Agar sarlavha haqiqatni to'g'ri aks ettirmasa, u to'liq uydirma bo'lgan voqealar bilan bir xil ta'sirga ega bo'lishi mumkinligi bilan esa o'ylab ham ko'rishmaydi. Ma'lumotga duch kelar ekansiz, manbani yaxshilab o'rganing. Xabardan bosh sahifaga o'tib, saytning maqsadi, vazifalari va kontentini o'rganib chiqing. Xabarni oxirgacha o'qing. Ba'zida e'tibor tortish uchun sarlavhalarda voqealik bo'rttirib yoki buzib ko'rsatilishi mumkin. Muallifini tekshiring. Muallif haqida ma'lumot izlab ko'ring. Haqiqatda bor odammi? Ishonchli materiallar yozadim. Havolalarni tekshiring. Biror xabarni boshqa havola orqali ham qidirib ko'ring. Bir necha manbadan olingan ma'lumotlarni solishtiring. Misol uchun internetda soxta yangiliklar namunasini topdingiz. Yodingizda bo'lsin, soxta yangiliklar shunchaki sizni va boshqalarni boshqarish uchun ishlab chiqarilgan ma'lumotdir. Shunday ekan, an'anaviy ma'lumotlarni tahlil qilgan holda axborot oling va axborot tarqating. Shundagina sifatli, haqqoniy axborot oqimi kengayib boradi.